Kolgeç pastası haram mı? Hurmatli ustozlar, yaqinda ijtimoiy tarmoqlarning birida Kolgeç pastalari tarkibida cho'chqa yog'i bor ekan degan xabarni o'qib qoldim. Keltirilgan rus saytlari manbasidan bu ma'lumotni izlab topa olmadim. Biz oilamiz bilan ko'p yillardan buyon Kolgeç pastalaridan foydalanib kelamiz. Savolim shundan iboratki, internet orqali ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Kolgeç pastalari haqidagi ma'lumotlar to'g'rimi? To'g'ri bo'lsa, shu kungacha ishlatib kelganimizning hukmi qanday bo'ladi? Bismillahirrohmanirrohim. Falon tish pastasida cho'chqa yog'i bor, shuning uchun uni ishlatish harom deyish uchun aniq dalil hujjatlar yetarli bo'lishi kerak. Yetarli bo'lmagan va isbotini topmagan xabarlarga asoslanib biror mahsulotni harom yoki halol deyish esa joiz emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deb marhamat qilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون يعني الله نامدن يلغان توقب tillaringizga kelgan yolg'onni gapirib, bu halol, bu harom deyavermangiz. Chunki Alloh sha'niga yolg'on to'qiydigan kimsalar sira najot topmagaylar. Nahl surasi 116-oyat. Bizda bor ma'lumotlarga ko'ra, ko'pgina tish pastalari, shu jumladan Colgate tish pastasiga Malayziya halol standarti hamda Tailand Markaziy Islomiy Majlisi tomonidan halol sertifikati berilgan. Albatta, bu kabi sertifikatlar qattiq tekshiruv va nazoratlardan keyin taqdim etiladi. Shundan kelib chiqib, Colgate tish pastasidan foydalanishingiz mumkin. Vallohu a'lam. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati.